Assalomu alaykum. Spektrum geometriya 6-8 kitobimizdan navbatdagi darsimizni boshlaymiz. Bugungi mavzuyimiz nisbat va proporsiya. Demak, nisbat nima? Nisbat bu ikki son yoki kattalikning o'zaro taqqoslanishini ifodalovchi matematik tushuncha bo'lib, ularning bir-biriga bo'lgan munosabatini ko'rsatadi. Xo'p, nisbat qanday hisoblanadi? Masalan, yozadigan bo'lsak, A ning B ga nisbati. A ning B ga nisbati deyiladigan bo'lsa, A bo'lingan B ko'rinishida yoziladi. Yoki kasr ko'rinishda A taqsim B ko'rinishida yoziladi. Ya'ni bu yerda birinchi sonni ikkinchi songa bo'lish natijasida hisoblanadi nisbat. Xo'p, ingliz tilida nisbat ratio deyiladi va belgilanishida masalan 1 bo'lingan 2 ni 1 to 2 ko'rinishda ham yoziladi. Ya'ni bu 1 bo'lingan 2 degani va yana kasr ko'rinishda 1 taqsim 2 ko'rinishda ham beradi. Ya'ni 3 xil belgilanish bilan nisbatni beradi. Xo'p, endi proporsiya nima deydigan bo'lsak, proporsiya ikkita nisbatning tengligi. Ikkita nisbat tengligiga proporsiya deyiladi. Proportion deb yozilgan, mana bu proporsiya degan. Demak, ikki nisbat tengligiga proporsiya deymiz. Masalan, bizga aytsaki, nisbati 5 ga teng bo'lgan proporsiya tuzib bering desa, masalan 10 bo'lingan 2 nisbati 5 ga teng va masalan 30 bo'lingan 6 desak ham uni ham nisbati 5 ga teng. Xuddi shu ko'rinishda biz hozir ikkita nisbat o'zaro bir-biriga teng proporsiya tuzdik. Ya'ni ikkita nisbat tengligiga proporsiya deb ataladi degan edik. Xuddi shunday bu ikkita nisbatimiz bir-biriga teng. Endi proporsiyani qanday tekshiramiz? Proporsiya to'g'ri yoki noto'g'ri tuzilganligini. Proporsiyaning asosiy xossasi bor. Proporsiyaning asosiy xossasi nima? Masalan, men bu yerda yozaman. A bo'lingan B, C bo'lingan D. Mana ikkita nisbat tengligi proporsiya dedik. Bu yerda A bilan D chetki xat hisoblanadi, B bilan C o'rta xat hisoblanadi. Va proporsiya asosiy xossasi o'rta hadlar ko'paytmasi chetki hadlar ko'paytmasiga teng. Ya'ni A bilan D ni ko'paytmasi B bilan C ning ko'paytmasiga teng. A bilan D chetki hadlar, B bilan C o'rta hadlar. Endi agar bu bo'lish ko'rinishda emasda kasr ko'rinishda berilgan bo'lsa, ya'ni A bo'lingan B, C bo'lingan D bo'lsa, qanday tekshiramiz proporsiya emasligini? Cross ko'rinishda ko'paytiramiz. Ya'ni A ni D ga, B ni C ga ko'paytirib. Xo'p, masalan, birinchi misollarimizga qaraymiz. Birinchi misolimiz A siga qaraymiz. Birinchi misolimizni A sida bizga 1 taqsim 2 teng 3 taqsim 6. Proporsiyami, proporsiya emasmi? Shuni tekshirish haqida gap ketgan. Xo'p, tekshiring va agar to'g'ri bo'lsa T true katta T belgisini qo'yib keting degan. Xo'p, biz cross ko'rinishda ko'paytiramiz. 6 ni 1 ga ko'paytirsak 6, 2 ni 3 ga ko'paytirsak 6. Ya'ni 6 teng 6 bo'ldi. Demak, bu proporsiya ekan, true. Keyingisi 5 karra 10 50, 8 karra 3 24. Ya'ni 50 teng emas 24 ga, demak bu proporsiya emas. 1 karra 9 9, 3 karra 3 9. Demak 9 teng 9, bu true qo'yamiz, proporsiya ekan. Demak, endi bo'lish ko'rinishida berganda Bizga chetki hadlarimiz 4 bilan 4, o'rta hadlarimiz 9 bilan 9 bo'lyapti. O'rta hadlar ko'paytmasi chetki hadlar ko'paytmasiga teng bo'lsa, ya'ni 4 karra 4imiz 9 karra 9 ga teng emasligidan bu proporsiya emas ekan. Kasr ko'rinishida bergan, cross ko'rinishda ko'paytirsak 3 karra 6 18 karra 1. 18 teng 18, bu nima degani? Proporsiya bo'la oladi. Endi biz boya aytgandik, proporsiyani 2 to 5 ko'rinishida bersa ham, bu 2 bo'lingan 5, 5 to 12 bo'lsa ham, 5 bo'lingan 12. Xo'p, bu nima? O'rta hadlar ko'paytmasi chetki hadlar ko'paytmasiga qo'yadigan bo'lsak, 12 bilan 2 ni ko'paytiramiz. 5 bilan 5 ni. Ya'ni 24 teng emas 25 ga, demak bu proporsiya emas. Xo'p, uchinchi misolga kelsak. Shu ko'rinishda, shu tartibda hisoblab ketamiz. Bu 44 teng 44 bo'lib qolar ekan cross ko'rinishda ko'paytirganimizda. Demak, bu proporsiya bo'ladi. Buni 6 karra 6 36, 3 karra 7 21, ya'ni 21 teng emas 36 ga. O'rta hadlar ko'paytmasi chetki hadlar ko'paytmasidan foydalandik. Bu proporsiya bo'lmaydi. Keyingisi 6 karra 21, 7 karra 18. 126, 126 bo'ladi. Demak, proporsiya bo'ladi. True. Xo'p, to'rtinchi misolimizga keldik. To'rtinchi misolimizda bittasi kasr, bittasi bo'lish bilan bergan. Yo ikkalasini ham kasr, yo ikkalasini ham bo'lish ko'rinishida yozib olsak. Xo'p, 3 bo'lingan 2 degani kasr chizig'ining ma'nosi 6 bo'lingan 3 desak, o'rta hadlar 6 bilan 2, chetki hadlar 3 bilan 3. Ko'paytiradigan bo'lsak, 9 teng 12 bo'lmaganligi uchun proporsiya emas. Keyingisi 4 karra 15, 3 karra 20. 60 teng 60, demak bu proporsiya bo'ladi. True. 4 karra 9, 3 karra 16. 36 teng emas 48 ga, bu proporsiya bo'lmaydi. Keyingisi, xo'p, kasr ko'rinishida yozib olsak, 10 taqsim 12 degani 30 taqsim 36. Demak, cross ko'rinishda ko'paytirsak 12 karra 30, 10 karra 360, 36. Ikkalasi ham 360 bo'ladi. Demak, bunga true qo'yamiz, bu proporsiya bo'ladi. Keyingisi 3 karra 24, 9 karra 4. 9 karra 8. 72 teng 72. Bu ham proporsiya bo'lar ekan. 13 karra 2, 26 karra 1. 26 teng 26, bu ham proporsiya bo'lar ekan. True qo'yamiz. Xuddi shu tartibda qolgan misollarimizni ham bajarib chiqamiz. Xo'p, xuddi shu ko'rinishda bo'ladi. Demak, biz keyingi mavzuga o'tamiz. Proporsiyaga qatnashgan tenglamalar. Xo'p, birinchi, ikkinchi, uchinchi misolni shartlarida, demak, proporsiyamizni, har bir proporsiyamizdan n ni toping. Kasr ko'rinishida berilganlar cross usulda ko'paytiramiz. 4 karra n, 3 karra 16. Xo'p, 4 ko'paytirilgan n, 3 ko'paytirilgan 16. Ya'ni 4 ko'paytirilgan n teng 48 bo'ladigan bo'lsa, 48 4 ga bo'lsak, demak n teng 12. Xo'p, ikkinchisi. Bu kasr ko'rinishda emas, lekin proporsiya asosiy xossasi o'rta hadlar ko'paytmasi chetki hadlar ko'paytmasi tengligidan 5 karra n teng 3 karra 20 ga. 5 n teng 60, n teng 60 ni 12 ga bo'ladigan bo'lsak 12. Xo'p, birinchi misolimiz sesiga keldik. Demak, 1 karra n 7 karra 9. 1 karra n 7 karra 9 63. Demak, n teng 63 ekan. Xo'p, ikkinchi misolimizga qaraymiz. N karra 2 8 karra 5. N karra 2 8 karra 5. Demak, 2n teng 40, n teng 20 ga bo'lar ekan. Xo'p, o'rta hadlarimiz n karra 6, chetki hadlarimiz 18 karra 3. Xo'p, n ko'paytirilgan 6 teng 54 bo'ladigan bo'lsa, n teng 54 9 ga bo'lsa, 6 ga bo'ladigan bo'lsak, 9 javobi kelib chiqadi. Xo'p, 2ni sesiga keldik. Xo'p, 2 degani ham bo'lish, ya'ni 2 bo'lingan 6 20 bo'lingan n. Xo'p, chetki hadlarimiz 2 bilan n bo'lsa, 2 ko'paytirilgan n, o'rta hadlarimiz 6 karra 20 bo'ladi. Demak, 6 bilan 20 ko'paytmasi. Xo'p, 2n teng 120, 120 ni 2 ga bo'ladigan bo'lsak, n teng 60 chiqadi. Xo'p, uchinchi misolimizga keldik. Uchinchisi, demak, 11 karra 5 n karra 55. N karra 55 11 karra 5. Demak, n karra 55 teng 11 karra 5 55 bo'lsa, n teng 1 chiqar ekan. Keyingisi 6 karra 10 n karra 20. N karra 20 6 karra 10. Xo'p, n karra 20 teng 60, n teng 3 chiqar ekan. Xo'p, uchinchi misolimizni sesi n karra 27 3 karra 18. O'rta hadlar, chetki hadlar. N karra 27 18 karra 3. N karra 27 Xo'p, 18 karra 3imiz 54 bo'lsa, n teng 2 chiqar ekan. Xo'p, to'rtinchi masalamiz. Xo'p, to'rtinchi masalamizda nima deyapti? Emiliya 5 ta amakivachchasi uchun qovoqli pirog tayyorlab bermoqchi bo'libdi har biriga. Xo'p, demak, har bir pirogni tayyorlash uchun 15 unitsa, ya'ni bu o'lchov birligi 1 unitsa 28 gram atrofida og'irlikka teng. Ya'ni har bir pirogni tayyorlash uchun 15 unitsa pirog aralashmasi kerak bo'lgan, sodaga o'xshash narsa. Demak, bizda aytayaptiki, bitta pirog tayyorlash uchun 15 unitsa kerak bo'lsa, Emiliya qancha pirog sodasini sotib olish kerak degan savol. Xo'p, bir qarashda oson, chunki 5 ta amakivachchasi bor. 5 ta bittasi uchun 15 unitsa ketsa, 5 ta uchun ko'paytirib 75 unitsa ketadi deb aytishimiz mumkin. Lekin biz proporsiya mavzusini ishlayotganligimiz uchun bu masalani proporsiya ko'rinishida tuzib olib ishlashimiz kerak. Demak, proporsiya tuzadigan bo'lsak, bitta pirog uchun 15 unitsa. Lekin biz 5 ta pirog tayyorlashimiz kerak, uni bilmaymiz. Uni noma'lum n yoki x bilan belgilaymiz. Mana shuni topishimiz kerak. Bizda proporsiya qiladigan bo'lsak, cross ko'rinishda ko'paytirsak, 1 karra n 15 karra 5. Bunda 1 karra n n ga teng, 15 karra 5 75 unitsaga teng chiqadi. Xo'p, keyingi masalamiz. Xo'p, 5-masalamiz. Juliani 100 000 dollarlik uyi bor ekan. Xo'p, Juliya har 1000 dollari uchun 5 dollar mulk solig'i to'lar ekan. 1000 dollar uchun 5 dollar mulk solig'i to'laydi. 100 000 dollarlik uy uchun jami qancha mulk solig'i to'laydi deb aytyapti. Demak, biz proporsiya qiladigan bo'lsak, ya'ni 1000 dollar uchun 5 dollar mulk solig'i, 100 000 dollar uchun x dollar, ya'ni noma'lum, buni bilmaymiz, buni topishimiz kerak, mulk solig'i to'laydi. Demak, mana shu yerdan o'rta hadlar ko'paytmasi chetki hadlar ko'paytmasidan foydalanib topadigan bo'lsak, 1000ni ko'paytiramiz xga, 5ni ko'paytiramiz 100 000ga. Xo'p, 500 000 bo'ladi. 500 000ni bo'lishimiz kerak 1000ga. X topadigan bo'lsak, 5000 dollar kelib chiqadi. Xo'p, shuning bilan bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi darsda ko'rishguncha sog', salomat bo'ling.